9 декабрь күні Қорқопақстан Республикасының Хожайли туманда из газ билан захарланыш юз берді. Захарланыш нәтижесінде бір ойланың 4 нафар азосы ва хонадонға келген 2 нафар мехмон хам хайоттан көз юмген. Joriy yil 9-dekabr kuni soat 17-larda Xo'jayli tumani ichki ishlar bo'limiga kelib tushgan ma'lumotga ko'ra, Xo'jayli tumani Samonko'l ovul fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qiladigan er-xotin ularning 2 nafar farzandi va uyiga mehmonga kelgan 2 nafar fuqaro is gazidan zaharlanib vafot etgan. Bu hodisa bo'yicha Xo'jayli rayoni prokuraturasi tomonidan tergov shakim tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tekshiruv harakatlari Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi tomonidan ayrıqça baqlovga alingan. Ushbu hodisaning kelib chiqish sababi eng avvalo gaz bosimining pastligi va shu sababli nostandart isitish uskunalaridan foydalanish hisoblanadi. Har qanday vaziyatda ham xavfsizlik qoidalariga amal qilish o'zimizning salomatligimiz uchun xizmat qiladi. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.